Drakonaga xush kelibsiz va bugun qamoqdan qochishni kuni keldi va menga bu she'rligini aytib berdi. Davay, Galaveri, senga hashtaqa deb nom qo'ydik do'stimga. Короче, anavi Tarikni olib borasan. Tarikni kamerasida bitta yer bor. U yerda o'tsang, lyukda pastga tushasan. Xo'p, tushundingmi? Ha, tushundim. Bu yerni hammasini qayerdan bilasan? Просто так men buni qochib ko'rmoqchi bo'lganman va men tutib olish 15 yil qo'shib berishgan. Kartoshkalar, menga kartoshka olib, juda ham qornim och. Va mana bundan olaman. Bu kerak bo'lishi mumkin. Hozir bu yerdan chiqaman. Buni menga Galaveri berdi. Mening do'stim uni 5 yildan beri yasayotgan ekan. Unga qarindoshlari berayotgan ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Короче, mana bu yerga sakrashim kerak, To'g'ri. Hozir mana shu yerda bir odamni ko'rasan, ana shu odam senga yordam beradi. Faqat u juda ham talabchan. Uni talabini qilaver. Bo'lmasa politsiyaga seni aytib beradi. Xo'p, короче, do'stlar, mana shu yerga tushishim kerak. Xo'p, Tarik. Sen hech nima yo'q ekan, Tarik. Senga omad. Va nega bu yerdan sen qochmagansan? Men do'stlarim menga aytishdi qoch deb. Lekin men qochmadim. Boshidan jonimni qurmoqchiman. O'z hayotimni oq varaqdan boshlamoqchiman. Va meni bu qog'ozchani ushla. Bu qog'ozchada bir adres bor. Ana shu yerga borasan. Xo'p do'stlar, rahmat Tarik shuncha qilganing uchun. Hozir pastga tushib ketamiz. Tarik uxlashga yotib oldi. Yaxshi, mayli. Hozir biz pastga tushib ketamiz va mana shunday bo'lib pastga tushdik. Mana bu yerda qishloqni ko'ryapmiz. Qalaysan? Sening isming Drago bo'lsa kerak. Ha, shu xuddi shunaqa. Hamma do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, hammaga senga nima kerak? Короче, men qo'ydim. Hozir men bitta bossam, seni tutib olishadi. Hozir menga bitta telegram olib kelib, ana shunda olib kelveraman. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, iloji yo'q, endi shu telegramni orqasidan yuguraman. Hozir shu telegram bu yerda uxlayapti. Ayli shu telegram to'xtang. Uni oldiga tushib Kirkamni so'rab ko'raman. Kirka meniki-ku hol. Kirkani berib tursang. Ha, mayli, olaver. Injiq odam ekan rostdan ham. Kirkamni o'zi ishlatib ham mayli. Tezroq sin. Hozir do'stlar, men sizlar do'stlar sepib qo'ydim uni. Mana qo'rqchi ketdi. Hozir buni ichkariga kirib bulardan hammasini olib tashlayman. Oppa, meni zumrudlarim ham bor ekan bu yerda. Abidaga bas, bu yerda nima yozilgan ekan? Hamma olib kirish mumkin. Plastikli pichoq, plastikli vilkani, plastikdan boshqa narsalarni qamoqqa olib kirmaslik uchun vilkani, qoshiqni, pichoqni, keyin shunaqa o'tkir narsalarni olib kirmaslik kerak ekan. Mayli do'stlar, eshikni yopib. Oppa. Mana shunday qilamiz. Hozir bizga bu yerga o'tib, hozir tushamiz. Salom do'stim. Mana ikkita telegramingni va ichib bo'ldingmi? Mayli. Hozir mana bu ikkalasini olsam bo'ladimi? Olaver. Skladga ketdik do'stlar. Sklad to'xtang. Skladni eshigini buzamiz.
shu eshik buzilishi yoqmayapti. Bu yerda yarim nima qilib qo'ydim deb o'yla va qo'yamiz bu yerga. Va nihoyat qachondir ham men ham chiqib ketarkanman-da bu yerdan do'stlar. Ko'rib turgan bo'lsangiz, hozir mana bu yerni ochish qoldi xolos. Voy biling do'stlar, mana shuni yeymizmi? Oy yemaslik kerak ekan. Mayli do'stlar, ketdik tashqariga. Va mana va qachon chiqamiz? Chiqdik. Voy do'stlar, va nihoyat toza havo. Diqqat, qidirilmoqda. Oy do'stlar, meni qidirishyapti. Kim agar uni ko'rgan bo'lsa, tezda telefon qiling. Va do'stlar, bu yer qamoqdan qochganimga 1 kun bo'ldi. Va hozir ana u Minecraft'imga borib ko'raman. Nima? Minecraft yopiq. Mayli, eshikni buzib ko'raman. Opa, ochildi eshik. Voy stollar, nimani hidi kelyapti. Voy. Bu yerda ovqatlar striqopti. Lekin baliq sasib ketibdi-ku. Baliqni tashlab yuborish kerak. Voy do'stlar, hamma narsa aynigandek. To'xting, bu yerni yopish kerak. Shubha keltirmaslik uchun do'stlar. Hozir tashqariga chiqamiz. Do'stlar, mana ko'rib turibsiz, mana shu yerga ham keldik. Va endi hozir ana u adresni bergan edi menga Tarik. Ketdik ana shu adres bo'ylab do'stlarim. Adres hozir to'g'riga ana bu yerga kelyapmiz. Ana tezroq oz qoldi. Bu yerda nimadir mumkin. Assalomu alaykum. Salom, nima kerak edi senga, batta? Menga mana shu yerga adresni berdi Tarik. Tarikmi? Tarik men do'stlarimiz. To'g'ri. Nima xizmatlari bilan? Men qamoqdan qochdim. Ana shunga menga uy berishinglarni xohlardim. Xatingda shunaqa yozilgan. Tarikniki. Xo'p, Men seni ishga olaman. Birinchi menga 2 ta telegram olib kel. Telegram barman. Men qo'yib olasan. Xo'p. Kel, ol. Telegramingni Ich. Voy. Endi to'g'risiga olsak, bizni sen bandamizga olinding. Bitta senga zadaniya bor. Ana shundan o'tsang, seni o'zimizga olamiz. Nima? Sen otlarni o'g'irlab kelishing kerak. Bildirmasdan, hech kim bilmaslik kerak. Ana shunda sen o'tganing deb hisoblayman. Do'stlar, eshitdingizmi buni? Men agar o't o'g'irlashim kerak ekan, men qayerdan o'g'irlashni bilaman. Voy. O'ylana. Nima qilsak? Bu yerda ko'pincha kechqurun hech kim yo'q bo'ladi. Hozir qishloqlar avjida yurishdi. Hozir tezdagina Babadok topishni bilaman.
Pavadokni ham o'g'irlik bilan topish kerak. Ot kechir. Omalikum o'zing bilasan. Va Pavadok ham topildi do'stlar. Hozir ketishini kutib tursak bo'ldi. Do'stlar, ungacha shaharchada aylanib ko'raman. Qishloqlar eshiklarni buzishni o'rgatishgan menga. Bu yerda nima bor ekan? Izumrud. Yo'q, bu uyda hech nima yo'q ekan. Bu uyni egalari ketgan. Bu uydachi hech nima yo'q bo'lsa shekilli. Voy, bu uyda ham hech nima yo'q ekan. Eshiklarni buzish oson. Bu yerda, voy, qishloqlar bu yerda bor ekan. Mayli. Chiroyli otligini qara. Lekin menda mayli. Ishni to'yga ko'raman. Bu yerda nimadir topsam bo'ladi shekilli. Voy. Dihanga yetmayapti. Va o'rmonga borishim kerak. Va giyohni Alo, o'rmonga o'tasan. Va ana shu yerda bir dorini topasan. U dori aytib qo'yapman. Juda ham qimmat. Oddiy odamdan turmaslik kerak. Oddiy odamlar qishloqlikni ular olib qo'yishi mumkin. Ana shunga u o'rmonda o'sadi. Uni olib kelsak, uni biz chet elga qimmat pullarga sotamiz. Bu juda ham kam turda qolgan dori bo'ladi. Xo'p, tushundim. Ular qizil kitobga kiritilgan deb o'ylayapman. Ha, xuddi shunday. Ularni qora bozorda sotishar ekan. Nima qilay? Endi men ham mana shu yerga tushib qoldim. Voy. Trambatsiyalar. Men qora qizil kitobda o'qiganman. Ular o'rmonlarda bo'lishi mumkin. Iziga tushish kerak. Bu yerda hech nima yo'q. Va mana bu trambatsitlarning birinchi plodlari. Bu plodlarning orqasida yursak ham bo'ladi. Va trambatsitlarning yana bitta turlari. Teparoqqa chiqib ketishim kerak do'stlar. Teparoqqa chiqmasak bo'lmaydi, chunki ashuna shundagi trambatsitlarni topdik. Bu ana shu trambatsitlar ekan. Nega hozir ana ularni uzmading dedingiz? Deyishingiz mumkin. Chunki ana u trambatsitlar juda izlarini tatib o'rgan. Izlari yaxshi bo'lsa, o'zlari ham yaxshi bo'ladi. Va bularni ham uzish kerak. U yosh trambatsitlar. Bularni giyohman balzamlarda ishlatiladi. Bu balzamlar juda qimmat turadi. Trambatsitlar. Mana bu gullar esa trambatsitlarning turlarining eng yomon sortlari. Men buni kitobda o'qiganman. Voy. Qishloqlarning oldiga borishim kerak bu gulni. Hozir olib borib bersam, menga katta varuchka beriladi. Do'stlar, bu qizil kitobga kiritilgan gul ana shunga juda ham katta pulga hisoblashingiz mumkin. Bitta gul tolasi 64 stak. Menda hozir 4 stak izumrud bor. Hozir boraman. Ularga berib qo'yaman. Trambatsitlar juda ham
Kami yo'qdi ular deb ataysiz. Hozir ularni oldiga olib borib beraman. Ey, qalaysan? O, qalaysan? Eski do'st, ana keldi. Olib keldim. Nima? Ko'rsatchi. Hozir beraman, olasan. Xuddi o'zlari. Bo'ldi. Menga javob desang. Ama senga javob. Mana buni ham olib ol. Wow. Hozir mana shuni ham ichib olaman. Oy. Baliqcha bilan barmen yana bitta qo'yib ber menga. Kerak. Appetit zo'r. Voy. Appetit, конечно, bo'ladi bunaqadan keyin. Sana, конечно, ichasan. Voy. Dilog'im juda ham mazali. Voy. Xayr do'stlar. Mana shu yerda qolsam kerak. Ha, to'g'ri, men bizga yoqdik. To'g'ri, bizga yoqdik. Do'stlar, ko'rib turibsiz, men bandaga qo'shildim. U banda menga qo'shdi. Va narigi seriyalarni kutib boring. Like va obuna bo'ling. 500 ta obunachiga kam qoldi.